birinchi o'rinbosarga yaqin manbalardan birining aytishicha, general Abdurashid do'sti parlamentni saylovdan oldin mardumni saylovga targ'ib etish uchun shimolga safar qilmoqchi bo'lgan, lekin ARK bunga qarshilik bildirgan. Ayni holda manbaning aytishicha, general Abdurashid do'sti kabina yig'inlariga ham chaqirilmas ekan va jalasa ajondasi ham bunga yuborilmagan. Faqat Turkiya safaridan so'ng boshqa siyosiy rahbarlar qatorida 2 yo 3 marta jamhur rais bilan uchrashgan. Janob do'stimning harakatlari cheklangani haqida yaqinda mahalliy televizionda suhbat qilganda o'zi ham aytgandi. Xona qo'rmoqchimi? Biz uy qo'riqchisimiz. Uyga qo'riqchi deymiz buni. Bu uyda o'tirish bilan barobar. 3-4 soat majlisda o'tirib, budjetni muhokama qilishga bizning nima ishimiz bor? Shu vaqtni askar va qo'mondonlar bilan o'tkazsak, nechta ulus voyini ozod qilamiz. Turkiyadan qaytganidan so'ng janob do'stim bir necha marta ishxonasiga borgan xolos va oxirgi vaqtlarda uning sadoratdagi chavkisi bo'sh qolmoqda. Bunga o'zining noroziligi sabab bo'lganmi yoki rasmiylar talabi hozir noma'lum. Biz bu mavzuni yaxshi o'rganish uchun jamhur raislik saroyi bilan ham suhbat qildik, lekin ular general Abdurashid do'stim birinchi muavin sifatida salohiyatli maqomga ega ekanligini aytishdi.